Assalomu alaykum bozor olami kanali hurmatli obunachilari. Bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva sigir ishqibozlari. Mana bugun haftaning yakshanba kuni. Bugun 24-oktyabr. Biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani. Nima? Lelinmi? Kallelin mahallasidamiz. Sotiladigan bo'g'ozlar bor, 2 ta, yetuk bo'g'ozlar, Rossiyskiy poroda va Golshteyndan. Shular sizlarga syomka qilib beramiz. Like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Syomkamizni boshladik. 2 dona o'zi. Bu ne çaylı mı no? Bu no ne çaylı? Neçincisiga? 14-siga geçiş 8-ti. Hani açın 14-siga boğaz kuragi 8-ti eken. 8 aylık boğaz eken bana. Yerinler ucu 8'in toluştu başladı. Çin açın çıkıda verdi. Hani? Basma gen basa bol için. Basma attı bana bana. Bol. Çilen basma attı. Daha olasa. 14-siga 8 aylık boğaz. Neşte sütke? 20-ti demez. 15-ti dedin. 20-ti ama juda yapalak sigir ekan. Yok ona. Özü boyları kiçin ekan yapalak. Narxi qanaqa buni? Narxi 20 milyon çiçeği oturuyorum. Mano ne ya? Hazırlaşarsın 20 milyon. Ya yapıştırın sen. Cihangir. Sen yapıştırın mı ya? İkilesin 20 milyon mu? Ha? Kanca bu? Turuş tane, turuş tane. 20 milyonga qimmatda. Chicha sa yo'lda qiling buni. Sigir ammo juda yapaloq sigir. Bunisi necha oylik bunisi? Bunisi yaqin. Bo'lishdi. Nechinchisiga? 3-chisiga. 3-chisiga bo'lsa 8 oylikka to'lib 9 oyga ketyapti degan. 22 25 kun tug'ar ekan. Kuray nechta buni? Hozir ochib beraman. Katta sigir ekan lekin bu. Buni mana oldi kichini bo'lar ekan ha. Shunchalik katta ekan bizlar buni kichini bo'lyapti. Qani, ochin chichini. 8-ta bo'ldi. Bo'l, 8-ta ekan. Rasa to'ldiryapti ekan, endi 8-sini chiqaryapti. 6-ta to'libdi, 8-sini to'ldiryapti. Bu nechta sutga narxi qanaqa? 25 litrga beramiz, garantiyali. 25 litrga. Xolasa to'ldirib beramiz. Xolasa to'ldirib berasiz. Narxicha. Narxiga 23 ga beramiz, bo'ladi go'. Bo'lishi ya? Bo'lishi. Hamma yerindan sut tushami? To'ldirib, xolasangiz, ko'rsatib berish kerak ekan. 23 million bo'lish ekan. Dastavka qaytgacha? Dastavka vodiy bo'ylab bepul. Ichini kelishiga naqd ichiga olib berishadi. O'sha molni qanchaga kelishsangiz, o'sha naqdchilar Andijon, Namangan, Farg'onagacha olib berishadi. Voha taraflariga kelishilgan holda ekan mana. Sigirda qarang kattaligini. Mana shu. Ha, oldim, rasmiga olib oldim mana. Nomer neçin nomer dedi? 90'lı. 90'lı. 531. 55-66. Telefon kılı, telegram var. WhatsApp var. Teknikleri var. Bunu 25'teki. Bunu 25'teki. Bunu 25'teki. Bunu 25'teki. Tuğduru beri rasmi gelişip kalınsa. Zekalat pakalat beri pullarını maksa tuğdurup. 20'teki garanti veremem deyişeyip. Mana olsun ya. O'tgan yil mashta olgansiz mana shu bolasi qashqa bu. Bolasi qashqa o'tgan yil siyomga qilganmanmi? O'tgan yil siyomga qilingan ekan, o'zlarini nima ekan? Nima deydi? 21 ga? Keyin yana oldingizmi? Yana qaytib oldim. Yana qaytarib oldingiz. Shu o'rtaga sotganmi deysiz? Shu o'rtaga. Nima? 5 arqa sotgandingiz. Yana o'zingiz ishni topib keldingiz. Sotaman degan ekan 5 oylik ekan yana bor o'zlari olib kelibdi mana 20 ta sutga berishgan ekan. O'sha mana qochib yana 8 oylik bo'libdi xudo xolasa. Shu hurmatli obunachilar telefon qilaverasiz, Sallohaga nomlarni qo'yib qo'yamiz. Sog' bo'ylar. Keyingi siyomkalarimizni ko'rishguncha o'zlaringni ehtiyot qilinglar. Golshteyn va Ukrainka sigirlarimiz ishqibozlari bo'lsa telefon qilib kelaverasizlar.